Bola, hammaga salom. Bugun juda qiziqarli o'ynayman. Sizlar bilan sizlar hech bola bugungi videoda men mana bunaqa joylarda avtomat yo'qotayotgan buni bo'lsam o'zim yo'qotaman. Mana bunaqalar buzishim kerak. Bos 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 kuchimni qo'ygan. Bola kelmay. 8 yil kutgan bola. Ma bola. Sindiryapti. Sindiramiz. Bola Fly Roblox obuna bo'lishni esdan chiqarmaydi. Ancha bola kuchim ketmagan. Ishga bo'lib ketdi bola. Bu kuchli. Ha, bola qachon kechasini yomonlarni? Bola sindiryapti. 10 ta binolarimiz. Voy bola nima? Yangi qo'shib olaman. Bola. Ya chiqib oldim. Keyin 10 ta kerak, lekin bola mana 9 ta qolibdi. Bu 10 tani olgan yaxshi bo'ladi. Ozgina semirib olamiz endi. Nima bola? Hani bir shunday. Roblox to'xtatdi. Keyin bosam. Bu va bola eng muhur doim menga tushadi, bola mana. Ya 9. Sizga chiqmadi даже. O'sha qoldi bola. Bola kuchaytiradi. Mana bola, mana bola. Yana like obuna bosinglar. Biz semiz bo'lamiz. Yo'qotmayapmi? Biz ochiq bo'lamiz bola. Mana bola, mana. Bola keldik, endi yangi o'g'it oshim kerak. Aman o'zim. Bola yig'ani yumurta ochdi. Shuni qarang ya. Ham keyingi levelini ekan, bunda shug'ullana olaman. Bola odam oxshab nima? Mana odam oxshab ko'ryapti. Sekin ko'rinaveramiz bola. Biz shu o'yincha taqlab bosib bola. 20 qo'shyaptim bola. 9 50 qo'yibdi. Vo bola. Men boshini qarang, boshini. Keyingi 20 level bo'lsa kerak. 20 level bola easy bo'lib turadi. Easy. Bola o'zim men semirgan odamga o'xshab ko'rinyapman. Voy, 2 marta rebels qo'yish kerak. Bola mana rebelsni bosamiz. Ben bu chiqdi o'tdimmi? Level oshini qaranglar, level. Bola qanaqa semiz bo'lib ketdik. Ha, akacha semiz bo'lib ketdik. Bunaqa narsalar ham bor ekan bola. Hozircha bizni kambag'al ammo hozir bunchalik keyingi level 30-levelga ekan bola, 30-levelga ham boramiz. Yo'q. Bola bir kuchimiz bir tekshirib ko'raylik. Kuchimiz ham oshib ketdi. Shuncha bola. Ko'ryapsizlar bola. Qarang. Bir sakraganda ketadi. Bala. Bir sakraganda ketadi. Men chunki menda ham kuchim bor. Endilikda Venus o'tamiz. Bundan o'tamiz. Tappa. Bola o'sha qorin qo'ydik biz, qorin. Bola menimcha epiksini aytib yomon qildim, chunki juda ham qiynalyapman. 18 ga 25 ta kuchim bo'lsa ham. Shu vaqtda ham kuchimni oshirib beraman. Nima? Qachon o'taman, bola? 88 gami? 89 ga bo'ldi. O'tdim bola, so'z bola, son bola. Yana yo'qotishim kerak. Keyin yo'qotish 50 tolgina uramiz hozir. Voy, 890. Agar men bola o'zim 1.5 ga borsam 900 bola, ne bosib. Level oshib qarang, level oshib, level. Bunaqa level oshib desa bo'ladi. Buni level oshib desa bo'ladi. Sразу o'zim yetib oldim, bola 5x ga borish kerak. 5 ga 5x ga. Bo'laman 5x ga shu'lanyapti. Bola kuchim qancha bo'lib ketdi? Birinchilar maqlayapti. Marius. Bola to'rtinchi levellarni qilib, bo'lib ko'ramiz. To'rtinchi level. Bu Turkiyadan o'tgan. Adashmasam o'laman. Ayni qo'shibdi. 5-chi leveldan 50-levelda men 40-levelga bordim. Qaytib 500 ga bola. Endi yo'qlari. Qirarmeni sindirarami. Yo bola bitta sonni qo'ydi. Vatta. Varianani easy. Buni ham easy bola. Buni ham easy bola. Bola buni ham easy. Bu bola. Qiynayotgani shuni o'tyapti. Bola lekin legendariy almasini judayam qiynayapti. Mana bola. Yo'qotgina yo'lda. Chunki bola qo'rin qo'yib oldik. Bola olg'a, bola olg'a. Motivatsiya beringlar, tezlashib. Bo'ldi, qancha kuch kerak edi bularni sindirish uchun? Ko'rsatib qo'yinglar. Ko'rsatinglar bola. Bola legendariy sindirish rostdan ham qiyin bo'lyapti. Qachon bola. Endi haqiqiy burger yeyapti. Bola. Yana nima tushdi lekin? Ay, yo'q. Shit, foizlik bola. Buni nima deydi bilib endi. 28 odam. Shu bola Rebus. Men nima dedim sizlarga? Rebus. Rebusdan yeyapti bola. Bola mana qaranglar, men kuchlarni endi. Mana endi haqiqiy semiz. Bu mana katta semiz ekan. Bola bular bakalar, hech bo'lamiz. Bizlar maqsadimiz. Tashlaylar, bu emas. Bu emas. Kerakchi. Men shu uni olmoqchidim, ammo bu yaxshi. Judayam ko'p marta rebus kerak. Rebus yana bersa bola, rebusni bosib olaman. Rebus bilan judayam oldingidan ham tez kuchayib ketyapman. Men rebus qilayman. Gavdasi brokerlarga aylanib qolibdimi? Shu mani haqimda kayvonlar chiqyapti. Bitta emas, 7% ga bo'lmagan. Judayam ko'p ko'rinyapman. 25 taga oshdi. Bola, nima uchun 25 taga oshib qo'ydimi? Ochamiz. Endi мусор tushdi, bolalar. Endi мусор tushdi. Bir omad kelar, bir omad kelmaydi. Lekin yaxshi qo'shibdi u ham. Bu 12 million kuchim bo'lib ketdi. Yig'laydi. Ладно, easy. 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 Ular mechindamidi? Mechin uchun kuchimiz ko'p bo'lishi kerak, ammo. Harakat qilyaptim, bolalar. O'tdim. Misol 50 ya, bolalar. Yo'q, easy o'taman-ku. Yo'qdan bola easy o'ta olamiz. Millionlar qarang, 15 million kuchimizdan qilolmabdim-da. Nima bosib qo'yarkanmi? Skin bor ekan, bitta skinim bor ekan. Ana omanim ketsin. Omanim ketsin. Yaxshi skin berdi. Normal. Ikkita sog'im. Normal bo'la. Ikki safar ammo Michigan o'tdim, bolalar. Dragon, manimcha dragon olaman, bolalar. Dragon olaman, bolalar. Son olamiz. Son bermadi. Ha, bolalar, men shu yerda videoni tugatmoqchiman. Qaranglar, semiz akalar bilan birga ketdikmen. Bo'ldi video. Hammaga xayr, bolalar. Sizlar bilan Fly Uz kanali bo'ldi.